Maşayihlerimiz bana şu babını aytib borganlaridan keyin axloq masalasi, insonni go'zal xulqli bo'lishi, bad xulqlardan uzoq bo'lishi go'daklikdan boshlanadi. Shuning uchun bolani tarbiyasiga e'tiborni katta qaratish kerak deydilar. Chunki bola tug'ilganda jasadi kichkina 2 kilo, 2 yarim kilo, 3 kilo atrofidagi jasadcha bo'ladi. Uni qalbi ham, ruhi ham shuncha kichkina bo'ladi. Jismi o'sgani sari, kattaygan sari, demak uni qalbini ham, ruhini ham tarbiyalab o'stirib borish kerak. Jismini yuvib, tarab, unga moy surtib, yana qandaydir o'stirishi uchun oziq-ovqat berib, boshqa qilgandan keyin, demak ruhini ham birga o'shundan qo'shib tarbiyalab borish kerak. Ruhi sog'lom bo'lishi uchun, baquvvat bo'lishi uchun, bir tekisda o'sish uchun barcha chora-tadbirlarni ko'rish kerak. Shuning uchun emizganda deydi, haloldan bo'lgan sutdan emsin bola. Chunki harom sutni emgan bolada baraka bo'lmaydi, ya'ni sutida. Sutda baraka bo'lmaydi. Xudo o'zi saqlasin. Shuningdek aytadiki, o'sha bola kichkinaligida quloqiga birinchi azon kirsin, takbir kirsin. Niyat yaxshi. Doim shu azon takbir eshitib yursin. Allohning kalomini eshitib yursin. Ilohiy madhiyani eshitib yursin. Quloqiga doim yaxshi narsa kirsin. Ana o'sha go'dakka, demak, hali hech narsani anglamagan vaqtida ham quloqiga yaxshi narsalar, Allohning kalomi, xayrli, barakali duolar, boshqalarni kirishi uchun ota-ona chora-tadbir ko'rish kerak. Asta-sekin o'sib-o'sib bandani, ya'niki bolachani, go'dakni birinchi to'qilinishidan narsasi ovqat bo'ladi. Oziq-ovqat. Demak, o'sha oziq-ovqatni tartibli va halol pok, chiroyli tarzda yeyishni o'rgatish kerak. Ovqatni yeyishni o'rgatayotgan paytda juda aniqlik bilan, ehtiyotlik bilan bolani badnafs bo'lib qolishini oldini olish kerak. Mo'tadil ravishda ovqatlantirish kerak va ana shu sog'liqqa, salomatlikka, jismni yaxshi o'sishiga yordam beradigan ovqatlarni o'lchov bilan ko'paytirib yormasdan berish kerak. Bola kichkinaligini o'zida ko'p ovqatga o'rganib qolsa, badnafs bo'lib qolsa, keyin borgan sari hakkalab ketadi, oqibati yaxshi bo'lmaydi deydi ulamolarimiz. Ana endi o'sha ovqatni o'ng qo'lda olishni o'rgatish kerak bolacha o'zi yeydigan bo'lganda o'ng qo'liga berib yoki chap qo'li bilan ushlab olsa yo'q deb olib yana o'ng qo'liga tutqazib mana shu odoblarga rioya qilish kerak. Hozir ko'p odamlarimiz chap qo'li bilan ovqat yeydi. Juda ko'p odamlar. Hatto men xalqaro ulamolarning ichida turib ham o'zimiz odamlardan nihoyatda uyaltib ketganman. Musulmon madaniyatida chap qo'lda ovqat yegan nihoyatda odamni g'ashiga tegadigan narsada chiday olmaydi odamlar. Ba'zilari turib aytaveradi, o'ng qo'lingda ye deb yuboradi. U chap qo'lda yeyotgan katta oqsoqol odam. Nima bo'lgan? Ota-onasi o'rgatmagan. Biroq aytmagan shunga. O'rganib qolgan. U uchun hech narsa emas. Chunki o'rganib qolgan. Umri bo'yi shuni qilyapti. Lekin bu ta'limotlarni bilgan odamga ko'rganda nihoyatda demak og'ir botadi. Mana shu ma'noda demak bolalarni kichkinaligidan o'rgatib borish kerak. Oziq-ovqatni halolini yeyishi, mo'tadil yeyishi, odob bilan yeyishini o'rgatish kerak. Odoblarning hammasini o'rgatish kerak. Undan keyin kiyim-kechak. Kiyim-kechagini ham qarab yaxshi, o'zini sog'ligiga ketadigan, unaqa faxrlanadigan uchun emas. Alloh o'g'il bolalarga, erkaklarga harom qilganlarni o'g'il bolalarga kiydirmaslik kerak. Qizlarga o'zlariga mos qilib kiydirish kerak. Shu kichkinaligidan demak tayyorlanib o'sib borish kerak. Chiroyli, yaxshi, pokiza kiyimlarni kiydirish kerak. Bolalar shunga o'rgansin. Doim kiyimi pokiza bo'lishini. Agar mabodo bir ko'chada biror narsa tegib qolsa yig'lab uyga kiradigan bo'lsin-ki, mani kiyimim kir bo'lib qoldi, almashtirib beringlar deydigan darajada bo'lsin. Ko'nikib qolmasin kir tutib yurishga. Ana o'shuna qilib sekin-sekin bolani tarbiyalab gap o'qadigan bo'lganda la ilaha illallohni, kalima-i shahodatlarni, boshqalarini sekin-sekin aytib,
tushuntirib, muloyimlik bilan o'rgatish kerak. Muloyimlik bilan. Sahl ibn Abdullohni radhiyallohu anhu qissalari bor. U muroqaba nimasida ham keladi, lekin men shu yerga qo'yibman bolalarni tarbiyasi kitobda. U kishi o'zlari aytadi, men 3 yoshlar chamasida ekanimda tog'am kechasi namoz o'qiyotgan, tahajjud o'qiyotganligini turib tomosha qilar edim. Buni sezgan tog'am oldimga keldi-da, "Sahl yaxshimisan?" dedi. "Ha" desam, "Har kecha turyapsan?" "Ha, turyapman." Shu turganingda bir nafasda Alloh men bilan. Alloh meni ko'rib turibdi. Alloh meni guvohim deb 3 marta aytib qo'ygan, xo'pmi?" dedi deydi. "Xo'p" dedim-da, shuni har turganimda aytadigan bo'ldim dedi. 3 martadan. Keyin bir muddatga yetganda tog'am yana kelib, "Aytyapsanmi?" "Ha, aytyapman, mana aytib beraymi?" deb aytibdi. "Endi 11 marta qilgin, xo'pmi?" debdi. "Xo'p" deb yana 11 martadan aytdim dedi. Bir muddatda shu kichkina bo'lsam ham dedi, halovatini Alloh qalbimga soldi dedi. Tog'amga aytdim, "Unaqa bo'lsa menga qaragin, jiyan, Sahl, menga qara. Alloh sen bilan, ha. Alloh seni ko'rib turibdi, ha. Alloh seni guvohing, ha. Una qosa Allohga osiy bo'lmadi dedilar. Seni ko'rib tursa, bilib tursa, guvoh bo'lib tursa, Allohga gunoh bo'ladigan ishlarni qilmagan, xo'pmi dedi. "Xo'p" dedim dedi. U hali kichkina bola, lekin shunga ko'nikdi. 6 yoshimda Qur'onni yod qildim, keyin maktabga bordim, undan keyin kimsan Sahl ibn Abdulloh bo'ldim dedi. Sahl ibn Abdulloh dunyoda eng mashhur odamlardan, taqvoda, ruhiy tarbiyada nihoyatda zo'r odamlardan. Ana shunaqa mashhur kishilarning har birini hayoti yo'lini o'rgansangiz, yoshligida shunaqa ishlar bo'lgan bo'ladi. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Ana bolachalar shunaqa bo'lib katta bo'lib o'qiydigan, o'rganadigan, ba'zi bir aytganlarni qiladigan bo'lganda xatoga yo'l qo'ysa, deydi avval, ko'rmaganga solish kerak deydi. Birinchi xato qilganda ko'rmaganga olib, bilmaganga olib ketaversin otasi, onasi. Xudo yo'l berib tuzalib ketsa juda yaxshi bo'ladi. Mabodo yana qayta-qayta qiladigan bo'lsa, yolg'iz o'zini yolg'iz qilib birovga ko'rsatmasdan keyin qattiqroq tesin. "Mana shu ishing noto'g'ri. Endi qilsang mendan xafa bo'lasan." Yoki "u bu" deb, "Manu otayman. U boshqalar ko'rib qolsa nima bo'ladi? Odamlar ko'rib qolsa menga ham or keltirasan" degan gaplarni gapirib deydi, biroz hayiqtirsin. Ana o'shanda bola inshaalloh unaqa narsalarni tashlaydi, to'g'ri yo'lga kiradi. Onalar deydi, bolalariga doim otalarini hurmatini ko'rsatib, "Otangga aytaman" deb tursin. Otasidan hech narsa kelmaydi, lekin ona "Otang ko'rib qolsa xafa bo'ladi, otang eshitsa xafa bo'ladi" deb bolani otasidan, demak, hurmatini qalbida saqlab turish uchun mana shu ishni qilsin. Xo'p, bola bir yaxshi muvaffaqiyatga erishsa, unga sovg'a bersin, maqtasin, targ'ib bo'lsin. Lekin haddan oshirib yormasin. Haddan oshirib yormasin. Ana shu tariqa sekin-sekin tarbiyalab o'smir bo'lganda, ana o'smirlarga xos narsalarni o'rgatib, katta qilib voyaga yetkazishni yo'liga qo'ysin deyiladi.